Bilasiz, so'nggi paytlarda ekologik muammolar dunyo hamjamiyatini tashvishga solmoqda. Shu bois xalqaro miqyosda atrof muhitga zarar yetkazadigan omillar qisqartirilib, nisbatan zararsiz vositalardan foydalanilmoqda. Elektrobuslarni ana shunday zararsiz vositalar qatoriga qo'shish mumkin. Endi poytaxt ko'chalarida shunday elektrobuslar harakatlanadi. Gap shundaki, Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tomonidan ayni paytda poytaxt ko'chalari bo'ylab ko'plab qulayliklarga ega elektrobus sinovdan o'tkazilmoqda. Poytaxt ko'chalari bo'ylab harakatlanayotgan mana bunday elektrobusga ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Xitoyning yetakchi kompaniyalaridan biri tomonidan ishlab chiqarilgan mazkur elektrobus qator afzalliklarga ega. 3 eshikli elektrobus past sathli, ya'ni zinapoyasiz bo'lib, yo'lovchilarning chiqish va tushishiga juda qulay. Avtobusda iqlim nazorat tizimi mavjud bo'lib, ichki nazorat avtomatik tarzda yo'lovchilarga qulay holatga o'tadi. Bundan tashqari, unda mobil telefoningizni quvvat oldirishingiz ham mumkin. Автобус жүді көп құлайлықлеге еге. Бұнда клининг, ика системасы орнатылген. Деме, автобус тоқтаген пайтыды, автобус өз жайдан түшіп, көтарылышып, мүмкін. Истемалшыге керей боледген, хар қыл дүния талапларге жауап береген, валидатор, USB, ісіқлікні назарат қылып тұрадыған тізімлары орнатылген. Автобусты көп кені датчиклі бар. Бұ ташқарыдегі хава дәрежесіге қарап, ішкі тізіміні тоғырла барады, ел давамыды. Яңғы турдагі электробас, сам авто білан хамкарлікті, BID компаниясы білан электробас келтірілді. Тәжірибе сұфатыда қоз өнәлішті тәдбіг етілмақты. Бұндан көзіленген мақсат, ұшы өзімізді ықылымге, мұтадырлігіге, ел қаракет, еллердегі муаммалар, вазетлерін орғанып шықшы мақсатыда 51-ші өнәлішті тәжірибе сұфатыда қоз өнәлішті тәдбіг етілмақты. Кележекті бұ кәп автобусларыны өзімізді іштап шықаршам көзді тұтылген. Mutaxassislarning aytishicha, ushbu elektrobus yaqin kunlarda aniq yo'nalish bo'yicha harakatlana boshlaydi va bir oy davomida sinovdan o'tkaziladi. Haydovchi hamda yo'lovchilarning fikrlari o'rganilib, 2022 yildan boshlab o'zimizda ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. Madina Umarova, Nurulla Xayrullayev, Yoshlar.